Assalomu alaykum. Hudud informatsion dasturining soat 12:00 dagi son efirda. Studiyada men Naima Pulatova va hamkasbim Jamshid Hojakbar. Assalomu alaykum. Aynadam kunning muhim yangiliklar haqida hudud dajesi tanishing. Turkiyada zilzilada halok bo'lganlar soni 35 mingdan oshdi. Ushbu falokatda 47 ta binodagi 211 mingta uy vayron bo'lgan. Prezident Recep Tayyip Erdo'g'onning ta'kidlashicha, mart oyidan boshlab 30 mingta uy qurilishi boshlanadi. Turkiy davlatlar qardosh Turkiyaning zilziladan jabrlangan hududlarga insonparvarlik yordami yuborish bilangina cheklanib qolmayapti. Xususan jabr ko'rgan viloyatlarga qirg'izistonliklar 70 dan ortiq o'tov chodirlar o'rnatdi. Ozarbayjon esa 1000 ta konteynerli shaharcha qurdi. Avvalroq O'zbekiston Mudofa vazirligi tomonidan harbiy chodirlar o'rnatilgani haqida xabar bergan edik. Statistik ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistonda talabalarning soni 1 milliondan oshdi. Oliygohlar esa 191 tagiga yetgan. Bugungi kunda talabalarning 52%ini yigitlar, 48%ini esa xotin-qizlar tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, o'tgan o'quv yilida O'zbekistonda talabalarning soni 800 mingdan ortiq ekani ma'lum qilingan edi. Toshkentda havo ifloslanishi o'rta va yaxshi darajada ekani aytildi. Tabiat resurslari vazirligi boshqarma boshlig'i Aziz Kalimbetovning ma'lum qilishicha, Toshkent shahrida havoning mayda chang zarralari bilan ifloslanishi o'rta va yaxshi darajada. Bu inson salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatmaydi. Havoning ifloslanishi Toshkentda o'rnatilgan 15 ta nuqta orqali aniqlangan. Statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra, respublikamizda 2023-yilning 1-fevral holatiga 55966 ta oilaviy korxonalar faoliyat yuritmoqda. Eng ko'p oilaviy korxonalar Samarqand viloyatida bo'lib, ularning soni 9855 tani tashkil etadi. ...2022-yilning 14-17 dekabr kunlari Toshkent shahrida respublikamizning oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida intellektual olimpiada o'tkazilgan edi. Mazkur intellektual olimpiadada 2-o'rinni egallagan Toshkent tibbiyot akademiyasiga prezident sovg'alari topshirildi. Jarayonlar haqida batafsil muxbirimiz lavhasida so'z yuritiladi. Olimpiadaning dastlabki 3 kuni Toshkent tibbiyot akademiyasi talabalari uchun omadsiz tarzda yakunlandi. So'nggi kundagi Zakovat intellektual musobaqasidagi g'oliblik, shaxmat va shashka bahslaridagi munosib ishtirok esa akademiya talabalarini umumjamoa hisobida 2-chi o'ringa olib chiqdi. Ularga esa bugun prezident sovg'asi 100 ta monobloklar topshirildi. Bu yil dekabr oyida yana bo'ladi. Qilgan xatolarimizni ko'rdik, to'g'irladik, qayerda oqsadik, qayerda muammo bo'ldi bizda, ana o'shalarni bartaraf etishga kirishganmiz. Umid qilamiz dekabr oyida birinchilikni qo'lga Intellektual olimpiadaning respublika final bosqichida 500 dan ortiq talabalardan iborat 50 ta oliy ta'lim jamoasi ishtirok etdi. Ular zakovat, brain ring, shaxmat, shashka, shaxsiy o'yin va erudit kvartet yo'nalishlarida o'zaro bahs olib bordilar. O'tgan yili 2022-yil ilk bor intellektual olimpiada tashkil etilgan bo'lsa, noyabr-dekabr oylarida. Noyabr oyida respublika bo'yicha 200 ga yaqin oliy ta'lim muassasalaridan arizalar kelib tushdi va 123 ta oliy ta'lim muassasasi bizda respublika bo'yicha ishtirok etgan oliy ta'lim muassasasidan 1353 ya'ni zakovatchi yoshlarimiz ishtirok eta oldi. Ilk bor tashkil etilgan turnirning yakuniy natijalariga ko'ra, umumjamoa hisobida Qarshi davlat universiteti 1-chi o'rinni, Toshkent tibbiyot akademiyasi va Toshkent davlat pedagogika universitetlari esa mos ravishda 2-chi va 3-chi o'rinlarni egallashdi. Eslatib o'tamiz, birinchilikni qo'lga kiritgan oliygoh talabalariga zamonaviy kutubxona qurib beriladi. 2-chi o'ringa esa 100 ta monoblok va umumiy hisobda 3-chi bo'lganlarga 100 ta noutbuklar topshiriladi. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tomonidan Alisher Navoiy tavalludining 582 yilligi hamda Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligiga bag'ishlab tarix qaridagi 2 yulduz mavzusida adabiy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Muxbirimiz Sog'diyona Sobirovaning lavhasi shu haqda. Tuzgan imperiyasi Hindistonda salkam 3,5 asr davom etgan. Bobur nomasi esa 31 tilga tarjima qilingan Zahiriddin Muhammad Boburning mamlakatimiz bo'ylab 540 yillik tavallud ayyomi keng nishonlanmoqda. Xususan Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabda ham madaniy ma'rifiy bayram tadbiri tashkil etildi. Shirin g'azaldan eshitmak odatim bo'lgan azaldan.
Babamız Alisher Navoiy ve Zahiriddin Muhammad Bobur tarixini o'rganish bu bugungi kun yoshlari uchun juda ham katta bir motivatsiya beradi deb o'ylayman. Sabab millatimiz ulug', ulug' tarixga ega, shu bilan birga boy merosga ega, ularni qoldirgan ma'naviy merosini o'rganish albatta bugungi kun yoshlari uchun juda ham katta ma'naviy oziqqa beradi. Asosiy tadbirga kirish yo'lagi o'sha davrni eslatuvchi insonlar hamda ko'rgazmali qurollar bilan boyitilgan. Bularni ko'rganingizda batamom Navoiy va Bobur davriga tushib qolgandek his qilasiz o'zingizni. Men bugungi tadbirimizda eski davr maktabidagi mudarris rolini o'ynadim. Bilamizki, Alisher Navoiy bobomiz juda ham buyuk siymo bo'lgan va bundan tashqari olijanob inson bo'lganlar. Ularning o'zlarining hisoblaridan bir nechta madrasalar, masjidlar qurilgan. Biz o'sha davrdagi bitta madrasani o'qituvchisi bo'ldim. Aytish kerak, Zahiriddin Muhammad Bobur adolatli shoh va buyuk shoir sifatida har bir insonning qalbida o'chmas iz qoldirgan. Bugun mamlakatimiz bo'ylab o'tkazilayotgan bayram tadbirlarida yoshlar tomonidan shoir hayoti va ijodidan o'xshatishlar keltirildi. Shuningdek, so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy hamda Bobur siymosi gavdalantirildi. Ularning ulkan merosi yodga olindi. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqacha sharhiga navbat. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi JAR sport sog'lomlashtirish kompleksida vazirlikning 14 akademik litseylari, Nukus Temurbeklar maktabi, Harbiy akademik litseyi hamda akademiyaning o'quvchi va kursantlari o'rtasida jangovar tayyorgarlik bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar ko'rik-tanlovi o'tkazildi. Ko'rik-tanlovda o'quvchi va kursantlar qurol bilan bajariladigan mashqlar, qurolsiz bajariladigan mashqlar, qo'l jangi usullarini bajarish hamda jangda himoya va hujum usullarini qo'llash mashqlari bo'yicha o'zaro kuch sinashdilar. Har bir jamoa vakillari o'z ta'lim muassasalari shonini himoya qilish, qolaversa o'z qobiliyati hamda iste'dodini namoyon etish maqsadida bor imkoniyatlarini ishga solib bellashdilar. Ko'rik-tanlovning yakuniy natijalariga ko'ra esa 3-chi o'rin Surxondaryo akademik litseyi o'quvchilariga, 2-chi o'rin Xorazm akademik litseyi va faxrli 1-chi o'rin Andijon akademik litseyining shijoatli o'quvchi yoshlariga nasib etdi. Shuningdek, eng faol qiz ishtirokchi, eng faol o'g'il bola ishtirokchi, eng faol jamoa rahbari hamda eng yaxshi jamoa murabbiysi nominatsiyalari bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Yog'ingarchilik kunlarida tog'li hududlarda sel kelish xavfi yuqori bo'ladi. Surxondaryo viloyatida sel, suv toshqini hodisalarining oldini olish, tabiiy ofat xavfi va ularning oqibatlarini bartaraf etish maqsadida kanal bo'ylari mustahkamlanmoqda. Navbatdagi lavhada ham Vohaning Uzun tumanida olib borilayotgan ishlar haqida so'z boradi. Har yili yog'ingarchilik paytida Surxondaryo viloyatining tog' va tog' oldi hududlarida kuchli sel keladi. Respublika gidrometeorologiya markazining xabar berishicha, joriy yilning 14-18 fevral kunlari ham kutilayotgan kuchli yog'ingarchilik sababli Surxondaryo viloyatining Sariosiyo, Uzun, Oltinsoy, Denov, Boysun, Sherobod, Sho'rchi, Qumqo'rg'on hamda Muzrobod tumanlarida sel, suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Holatni betalofat o'tkazish va ko'chki xavfi mavjud bo'lgan hududlarda daryo qirg'oqlarini mustahkamlash bo'yicha Uzun tumanda maxsus taktik o'quv mashqlari o'tkazildi. O'tkazilgan saf ko'rigi davomida tuman mexanizatsiya yig'ma komandasidan jami 73 ta muhandislik texnikalari hamda 330 nafar shaxsiy tarkiba ishtirok etdi. Berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatimiz hududida toshqin suvlari, sel oqimlari, qor ko'chishi va yer ko'chki hodisalari bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarni oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, ushbu maxsus taktik o'quv mashg'uloti tumanning Kichik Jonchekka mahallasi, Mustaqillikning 22 yilligi mahallasi, Beshkappa qishlog'i, Sochtepa qishlog'i hududidan oqib o'tuvchi Dubay kanalining o'zanini to'g'irlash va qirg'oqlarni mustahkamlash bo'yicha amalga oshiriladi. Shuningdek, Uzun tumani Dehqon mahallasi hududidan oqib o'tuvchi Dubay kanalining oqim bo'ylab o'ng qirg'og'ida 70 metr masofada mustahkamlash ishlari, shu bilan birgalikda ushbu hududda 200-300 metr ichki yo'llarda ham toshlash ishlari olib borildi. Maqsad esa toshqin suvlari, sel oqimlari, qor va yer ko'chish holatlari bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarni oldini olishdir. Muqaddas Panji va Xolmat Nematlayev hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Kunduzgi dasturimizdan o'rin olgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Kechki dasturlarga qadar ko'rishguncha xayr.